o'zini fe'llarida, so'zlarida Rasulullohga ergashlikka haris edi. Rasululloh yaxshi ko'rgan narsani yaxshi ko'rardi. Men ertaga qiyomat kunida Rasul sallallohu alayhi vasallamga ko'rishib, bu sizni jajji xizmatchingiz Anas ibn Malikchaman deb turib aytishligini ko'p umid qilaman deb mana shu so'zlarini ko'pincha qaytarardi. Abdulloh ibn Jahsh duo qilib Alloh taoladan so'radiki, "Ya Alloh, meni nihoyatda baquvvat bo'lgan, kuchli bo'lgan, quvvat ham qattiq bo'lgan bir kishiga yo'liqtirgin. Seni yo'lingda u bilan jang qil. U ham men bilan jang qilsin. Keyin u meni shahid qilsin. Bu ham yetmagandek, quloq burnimni kesib olsin. Ertaga senga yo'liqsam, nima bo'lding? Nimaga quloq burnlaring kesiq?" deb so'raydigan bo'lsang, "Men seni va seni rasulingni yo'lida mana shu narsalarim kesilib ketgan edi" deb aytadigan bo'lsam, "Sen to'g'ri aytding" deb aytsang. Abdulloh ibn Huzofa Kisroni majlisidan chiqib, Alloh subhanahu va taolo nima taqdirlab qo'yganligini, peshonasiga nima yozilganligini bilmasdi. Ko'z yoshlari tuproqda tushib, tuproqdan dam qilib turardi. Yig'lardi Rasul sallallohu alayhi vasallam, ko'z yoshlarini tiya olmasdi. Zanjirlar bilan kishanlanib turgan asir tabassum qilib aytdiki, "Allohga qasamki, sen o'zing egalik qilib turgan jamiki narsani Muhammad olib kelgan dindan ko'z ochib yumgunchalik murtad bo'lishini qaytishimga ko'ra mana shu hamma mol-mulkini beradigan bo'lsang, men qaytmayman." Shahidlarning sayyidi Hamzat ibn Abdul Muttalib bo'lgan tog'asi, Abdulloh ibn Jahshni tog'asi bo'lgan mana shu ikkalasi ham mana shu jangda, Uhud jangida shahid bo'lgan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Vassalatu vassalamu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in va ba'd. Sahobalar hayotidan bo'layotgan darslarimizni o'qib eshittirishda davom etamiz. Bugun biz yetib kelgan sahobamizning qahramoni Baro ibn Malik al-Ansoriy deb mashhur bo'lgan ulug' sahobalardan Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu bu kishi to'g'risida shunday bir so'zlarni yozdiki, "Baroni musulmonlarda qo'shinlardan biron bir qo'shinga vali qilmanglar. O'zini peshqadamligi bilan qo'shinni halok qilib tashlashlik xavfi bor" deb yozgan edi. Baro ibn Malik sochlari to'zigan, jismini chang qoplab olgan, jismi nozik, suyaklari bo'rtib turgan ariq odam edi. Qaragan ko'z qiynalar edi. Hatto darhol ko'zini olib qochardi shunday bir nozik bo'lganligidan. Lekin mana shunday nozik ekanligiga qaramasdan bu kishi mushriklardan 100 tasini yakkama-yakka olishuvda halok qilib qatl qilgan edi. Jang girdobida mushriklarni qancha-qanchalarini o'ldirib olganligini siz aytmay qo'yavering. Albatta bu kishi Baro ibn Malik pahlavon, ulug' peshvo, olg'a boradigan peshqadam edi. Hatto Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu bu kishi to'g'risida butun bir atrofidagi ishchilariga Baroni biron bir qo'shinga vali qilmanglar. Ularni o'zini peshqadamligi bilan halok qilib tashlaydi deb turib maktub qilib yozardi. Xavotir olardi shu darajada. Baro ibn Malik Ansoriy Rasul sallallohu alayhi vasallamning xizmatchisi Anas ibn Malikning ukasi edi. Agar men sizga Baro ibn Malikda pahlavonlik xabarlarini batafsil aytib beradigan bo'lsam, so'z uzun bo'lib, bizi joyimiz yetmay, vaqtimiz ham yetmay qoladi. Shuning uchun men sizga uni pahlavonlik qissalaridan ba'zi bir qissalarni aytib beraman. Bu sizga qolganlarga kifoya qiladi. Mana bu qissa Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam vafot etganlik avvalgi soatlaridan boshlanadi. Insonlar, qabilalar, butun arab qabilalar mana shu dinga to'da-to'da bo'lib kirganlari kabi mana shu dindan to'da-to'da bo'lib chiqa boshladi. Hattoyinki islomda faqat Makka, Madina va Toif ahllari qolib ketdi va u yer bu yerda Alloh subhanahu va taolo iymonda qalbini mustahkam qilgan kishilar qolgan edi. Mana shu mahalda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu mana shunday ko'r-ko'rona har tarafni halok qilib tashlayotgan mana shunday fitnani oldini olishlik uchun tog'lar kabi mustahkam sobit turib berdi.
muhojirlardan ansorlardan 11 ta qo'shinni tayyorladi. Mana shu 11 ta qo'shinni yetakchilariga, boshlariga, kattalariga 11 ta bayroqni berdi. Va mana shu kishilarni murtadlardan hidoyat va haq yo'lga qaytarishlik uchun islomdan burilib ketgan kishilarni qilichni tig'i bilan haq yo'lga qaytarib qo'yishlik uchun arab jaziralarini har taraflariga jo'natdi. Murtadlarda ichida eng kuchli, baquvati va adadi ham ko'pi Banu Hanifa, Musaylimatul Kazzobni o'zini payg'ambarman deb e'lon qilib chiqqan mana shunday Musaylimatul Kazzobni sheriklari, ashoblari edi. Musaylima o'zini qavmlari, ittifoqdoshlaridan 40 mingta baquvat jangari kishilarni yig'ib olgan edi. Mana shu jangari yig'ilgan kishilarni ko'pi asabiyatdan millatchilik qilib turib Musaylimaga ergashgan edi. Iymon keltirib emas, payg'ambar deb iymon keltirganligi uchun ergashmagan, balki asabiyatdan millatchilik qilib ergashib olgan. Ba'zilari hattoki aytardiki, men Musaylima yolg'onchi ekanligiga guvohlik beraman. Muhammad Allohning quli, sodiq deb turib guvohlik beraman der. Lekin Robi'ani kazzobi bizga Muzor qabilasini rostgo'yidan, ya'ni shu Muhammaddan ko'ra bu Musaylima bizga yaxshiroq deb turib aytardi. Musaylima o'ziga chiqib kelgan Ikrimat ibn Abu Jahlni yetakchiligidagi musulmonlarning qo'shinlarini birinchisini mag'lubiyatga uchratib, ularni orqasiga qaytarib yubordi. Keyin Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ikkinchi qo'shinni Xolid ibn Validni yetakchiligida jo'natdi. Mana shu qo'shinda ulug' sahoba va ansonlar, muhojirlar bor edi. Mana shu sahobalardan, ansonlardan bo'lgan kishilarning oldi qatorida bizning qissamizning qahramoni ham Baro ibn Malik al-Ansori radhiyallohu anhu ham va musulmonlarda pahlavonlardan ba'zi bir kishilar ham bor edi. Najiddagi Yamoma degan bir yerda ikkita qo'shin to'qnash kelib, mana shu yerda ozgina o'tmasdan olishuv bo'lib, hattoyinki Musaylima va uni ashoblarini pallasi og'ir keldi. Shu darajada qattiq jang qildi. Yer musulmonlarni qo'shinlarini qadamini ostida larzaga keldi. O'zlarini o'rnidan orqaga chekina boshladi. Hattoki Musaylimaning ashoblari Xolid ibn Validni chodirini ontarib, tag tugi bilan sug'urib tashlashdi. Musulmonlardan biron bir kishi Xolid ibn Validni ayolini himoya qilib qolmaganda, yaqin ayolini ham qatl qilib tashlashardi. Mana shu paytda musulmonlar dahshatli bir xatarni his qildi. Va albatta musulmonlar agar Musaylimatul Kazzobni oldida mag'lub bo'lsa, Islom bugundan keyin qaytib oyoqqa turmasligini, tanho, sheriksiz bo'lgan Alloh subhanahu va taologa Arab jazirasida qaytib ibodat qilinmasligini musulmonlar his qildi. Xolid ibn Valid o'zini qo'shiniga kelib, tartibni boshqatdan tuzib chiqdi. Boshqatdan taktika qilib chiqdi. Muhojirlarni ansonlardan ajratib, sahrodan kelgan musulmonlarni ansor va muhojirlardan alohida qilib qo'ydi hammasini. Har bitta ota farzandi qabilalarni o'zlaridan bo'lgan bayroqni ostiga qo'ydi. Bu jangda qaysi bir firqani musibati, qaysi bir firqa nozik ekanligi ma'lum bo'lishligi uchun va musulmonlar qaysi tarafdan musibatlanayotganligi ma'lum bo'lishligi uchun edi. Undan so'ng ikkita firqani o'rtasida shafqatsiz jang tegirmoni avjiga chiqdi. Musulmonlarning jangi ilgari bunga o'xshagan jangni bilmagan edi. Musaylimaning qavmi jangda girdobida nihoyatda sobit turdi. Xuddi tog'lar siljimas bo'lgan tog'lar o'zini yerida mahkam turgandek turib berdi. O'zlariga yetgan ko'p qatl qilinib ketgan bo'lsa-da bunga e'tibor berishmasdi. Musulmonlar pahlavonlik, g'ayrioddiy bir botirliklaridan shunday ajoyib holatlar yuzaga keldiki, mana shuni jamlanadigan bo'lsa, ajoyib sheriy bir doston bo'ladi. Mana shu pahlavonliklardan mana bu Sobit ibn Qays ansonlarda bayrog'ini ko'tarib olgan. U ham yetmagandek o'zini xushbo'ylab, shahodatga yetishlikka tayyorlashlik uchun o'zini xushbo'ylab, kafallab, o'ziga yerda chuqur kavlab, boldirini yarmigacha tushib olgan. O'zini joyida sobit turib, doim qavmini, mana shu islomda bayrog'ini himoya qilib, bu kishi jang qildi, hattoyinki shahid bo'lib yiqildi. Mana bu esa Zayd ibn Xattob, Umar ibn Xattobning akalari musulmonlarning ichida turib baqiryapti: "O insonlar, tishni tishga qo'yinglar. Dushmanga qarshi zarba beringlar va olg'a boringlar.
Allohga qasamki, mana shu gaplarimdan keyin qaytib gapirmayman. Hatto Musaylima yo mag'lub bo'ladi, yoki men Alloh taologa yo'liqib, hujjatim bilan Alloh taologa yetkazaman dedi. Keyin bu kishi ham qavmga qarshi zarba berdi, hatto jang qildi, hattoyinki bu kishi ham qatl qilindi. Bunisi esa muhojirlarni bayrog'ini ko'tarib olgan Abu Huzayfani ozod qilgan qo'li Solim. Bu kishi ham qattiq jang qilyapti, lekin qavmi zaif bo'lib, beqaror bo'lib qolishidan qo'rqib turibdi. Va aytayaptiki, sen tarafingdan bizga musibat yetib qolmasmikin desa bu kishi, men tarafimdan sizlarga musibat yetadigan bo'lsa, men hofiz Qur'onni yodlagan odam qanday ham yomon odam bo'laman-a deb turibdi. Allohning dushmanlariga bu kishi ham zarba berdi, jang qildi, hattoyinki bu kishi ham musibatlandi. Mana shunday pahlavonliklar Baro ibn Malik radhiyallohu anhu ning pahlavonligini oldida arzimas bo'lib qoladi. Buni sababi Xolid jang alangasi qizib qattiqlashib borayotganligini ko'rgan mahalda Baro ibn Malikka qarab turib aytdiki, "Ey Baro ibn Malik, ularga olg'a bor, hujum qil" dedi. Baro o'zini qavmiga borib aytdiki, "Ey ansorlarning jamoasi, sizlardan birontasi Madinaga qaytishni xayoliga keltirmasin. Bugundan keyin Madina yo'q, ovora bo'lmanglar. Yo Alloh taolo bor yoki jannat bor" dedi. Mushriklarga hujum qildi va bu kishi bilan birgalikda hatto ansorlar ham hujum qildi. Saflarni yorib kirib ketardi. Alloh subhanahu va taoloning dushmanlarini bo'ynida qilishdi, o'ynatib, sapchadek bo'yinlarini uzib, Musaylima va Musaylimaning ashoblarini qadam larzaga kelib, hattoyinki ular tarixda o'lim bog'i deb nomlangan. O'lim bog'i deb nomlanganligini sababi ko'p, ana shuni ichida qatl qilgan insonlar ko'p bo'lganligi uchun o'lim bog'i deb nomlangan, tarixda ma'ruf bo'lgan mana shunday o'lim bog'igacha ularni olib kirib qo'yishdi. Mana shu o'lim bog'i atroflari keng, devorlari baland edi. Musaylima va Musaylimani jangarlaridan ko'p minglagan kishilar o'zlariga kirib eshikni yopib olishdi. Oliy devorlari bilan qo'rg'onlanib olishdi va musulmonlarga ichkaridan turib olib o'qlarni uzishardi. Xuddi o'qlar yomg'ir singari yog'ilardi. Mana shu paytda musulmonlarda pahlavoni jasur Baro ibn Malik radhiyallohu anhu oldiga chiqib aytdiki, "Ey qavm, meni bir qalqonga qo'yinglar va qalqonni nayzalarni uchida ko'tarib meni ana shu bog'ning eshigini oldiga otinglar. Yo men borib shahodat lazzatiga erishaman yoki sizlarga eshikni ochib beraman" dedi. Baro ibn Malik ko'z ochib yumguncha qalqonga o'tirib oldi. Jismi haqiqatan ham nozik edi. O'nlagan nayzalar bu kishini ko'tarib Musaylima qo'shinini ko'p minglagan kishilarning o'rtasiga otib yubordi. Ularga xuddi osmondan chaqmoq tushgandek tushib keldi. Ular bilan bog'da eshigini oldida jang qildi bu kishi. Ularni bo'ynida qilichini o'ynatib, ularni 10 tasini qatl qilib, hatto eshikni ochib berdi. Eshikni ochgan mahalda bu kishida 80 dan ortiq jarohat bor edi. Nayza urilgan, qilich bilan kesilgan, kamon o'qlari kirib ketgan edi. Musulmonlar mana shu o'lim bog'iga devorlardan, eshiklardan oshib tushib, murtatlarni, kallalarini sapchadek uzib tashlashardi. Hattoyinki 20 mingga yaqinini qatl qilishdi. Hatto Musaylimaga yetib, mana shu Musaylimani ham qatl qilib, uni ham halok qilishdi. Mana shundan keyin Baro ibn Malik o'zini matolarini oldiga davolanishlik uchun olib borildi. Xolid ibn Valid bir oy o'zi muolaja qilib Baro ibn Malikni ustida turdi. Hatto Alloh subhanahu va taolo bu kishiga shifo berdi. Musulmonlarning qo'shini uchun Baro ibn Malikni qo'lida Alloh subhanahu va taolo nusratni yozib qo'ygan edi. Baro ibn Malik Ansori Hudaybiya mana shunday o'lim bog'i deb o'lim bog'i kunida o'zidan o'tib ketgan shahodatga intilib yashardi. Ketma-ket o'zini katta bir orzusini mana shunday shahodat bo'lgan o'zini katta bir orzusiga shavq qilib ulug' payg'ambarga yetishlikka orzu qilib birin-ketin janglarga bu kishi qatnardi. Hattoyinki Fors shaharlaridan Tustur shahrini fath qilish kunida Forslar mana shu ulkan qal'alardan biriga saqlanib olishdi. Musulmonlar ularni muhosara qildi. Xuddi bilaguzik bilakni o'rab turgandek atrofini musulmonlar shunday muhosara qilib oldi. Hisor, qamal, balo, musibat Fors qavmiga qattiqlashib uzun bo'yganidan vaqt ancha uzun bo'yandan keyin bular forslar qal'ani devorlaridan
temirdan bo'lgan zanjirlarni tashashardi. Mana shu temirdan bo'lgan zanjirlar o't bilan qizitilgan changaklari bor edi. Mana shu changaklar cho'g'dan ko'ra alangasi qattiq edi. Bu changaklar musulmonlarning jasadiga kelib ilinardi, ularni musulmonlarni o'zlariga sahobalarni ko'tarishardi yoki ko'tarib olganda yo'q o'lib bo'lgan yoki chalajon bo'lgan holatda ular o'zlariga olib chiqib qatl qilishardi mana shu yerda. Mana shu changaklardan bittasi Anas ibn Malik. Baro ibn Malikni akasi Anas ibn Malikka tushib qoldi. Haqiqiy bir aka-ukachilik bo'lganda mana bu yerda. Baro ibn Malik mana shuni ko'rgan mahallada bu qal'ani devoriga sakrab uchib chiqdi. Buni biz faqat kinolarda ko'rib qolamiz. Bu tarixda bo'lgan bir sahobalarning hayotida bo'lgan narsa bular. Haqiqatda shunday devorni ular chunki jangari bo'lganda bular. Hayotini haqiqiy jihodda, jihod maydonida o'tkazgan odamlar bo'lgan. Shunday qal'ani devoriga sakrab chiqib, akasini ko'tarib turgan zanjirni ushab, mana shu akasini jasadidan zanjirni chiqarishlik uchun zanjir bilan olishardi. Bu kishi qo'li kuyardi, chunki u cho'g'da istilib, cho'g'dan ko'ra qattiqroq issiq bo'lib qolgan edi. Qo'li tutab turardi. Akasini ko'tarib chiqarib, o'zini ham akasini ham pastga bir-biriga qulab tushdi. Qo'li mana shu holatda bir go'shsiz, quruq suyak bo'lib qolgan edi. Eritib tashlagan edi. Mana shu jangda lekin Baro ibn Malik Ansori Alloh subhanahu va taolodan menga shahodatni rizq qilib bergin ya Allohim deb so'ragan edi. Alloh subhanahu va taolo duosini ijobat qildida, Alloh taologa yo'liqishlikda havas qilib turib, shahid bo'lib martlarcha qatl qilindi bu kishi. Haqiqatda bu sahobalar mana bunday iymonda Alloh subhanahu va taologa tezroq yetib olishida harakat qilgan. Bularda qalbida dunyo muhabbati yo'q bo'lgan. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo ularni tanladi. Haqiqiy ulug' ajoyib kishilar, saodat asri bo'lgan shuning uchun, ulamolar davri bo'lgan u davrlar. Biz ana shu davrlarga loyiq bo'lmaganimiz uchun u davrlarni hidini ham hidlamaganmiz. Nihoyatda mana shu darslarni hatto eshitmaymiz ham. Haqiqiy bir hayot, haqiqiy bir hayotni yashab o'tgan, dinga amal qilgan kishilarni hayotlarini o'qib o'rganmaymiz. Mana shunday biz ham shahodatga intilishlikni xayolimizga ham keltirmaymiz. Alloh saqlasin deb qo'yamiz. Qora akamiz aytgandek, bunaqa odamlarga nasib qilmaydi bunday bir o'limlar. Alloh subhanahu va taolo Baro ibn Malikni jannatda yuzini yashnatsin. Va bu kishini ko'zini ulug' payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallamning suhbati bilan quvontirsin. Alloh taolo Baro ibn Malikdan rozi bo'lsin va Baro ibn Malik ham Alloh subhanahu va taoloni rozi qilgan bo'lsin. Vallohu ta'ala a'la va alam. Subhanakallohumma va bihamdik la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk. Thank you.